745. Вот нет, Mirzabek akamni 30 yil oldingi, misol uchun askiyalari, o'sha latifalari hozirgacha eshitib mazza qilamiz-da. Misol uchun takror bitta narsani eshitsiz, keyingizni kulmashingiz mumkin-ku. Lekin bu insonniki juda ham yana eshitgan saringiz, yana ham mazza qilib hazm qiladigan askiyalar. Mirzabek akam bilan birga ijod qilishni boshlaganimizdan keyin mana shu bekorchilar degan filmda otam obrazini yaratganlar. Va u o'sha yerda hayotga yaqin bir narsa bo'lib qolgan. O'sha nima deydi? Milisaxonada azgina bitta kichkinagina epizodimiz bor. O'sha yerda ota bo'lib kelib, yuzim yerga qaratdi, urushadigan joylar bor. Ana o'sha yerda rostakasi murganlar-da, mana shu betimga, biqinimga rostakasi murganlar, chunki kulvar urganmiz, o'xshamagandan keyin rostakasiga solganlar. O'sha kadr syomka bo'lgan, stop snyata deyishgan, o'sha esimda. Ko'chaga chiqsam shu yerda ekansan. Qalay? Xo'sh, bildingga nima ekaltayganingni? Uzr yaxshi qiz, to'g'ri bu madaniyatsizlik, axir biz ziyolilar oilasidanmiz, lekin chidolmadim, nima qiling? İkinci sortishi bo'ldi-yu, lekin nima qilasan endi o'g'lim? Shunaqa bo'lib qoldi-da, xafa bo'lma. Aynan isalda o'g'lim. Kechir papani. Lekin o'g'lim, bilasanmi? Uchinchi halolda. Tushundingmi? O'zbekchilik polvonlar deb uchinchi halol bo'ladi. O'sha, misol uchun Mirzabek akam bilan rol o'ynab bosha qiladigan bo'lsak, men kulmasdan darro zakon o'ynab berishga harakat qilaman, chunki yana kelib qolishi mumkin. Oy oshlam pulli bo'ling, pulli topganingizga to'ylar qiling, o'zim xizmatda bo'ling. Hay hay oshlam pulli.